assalomu alaykum aziz muhtaram jamoati musulminlari <laughs> alloh taologa hamdlar sanolar bo'lsin payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam hazratlariga durud va duudu benihoya va shariflar bo'lsin bugungi kitobimizga kelgan joylari tahoratlarimizni olishlik va hamda tahoratlarimizni olib bo'lishlik holatlariga kelgan edik endi aytadilarki tahoratni o bo'ldi endi o'sha tahoratlarni qilib bo'ldi bu odam endi aytadilarki vayazkur rasmaloh vayaqu bismillahi rohmanir rohiym bu odam tahoratini qilayotgan mahalida har bir a'zolarni yutayotgan yuvayotgan paytida bismillahi rohmanir rohimni aytib yuvsin yuzini yuvayotganda ham qo'lini yuvayotganda ham boshiga mah totayotganda ham birinchisida ham ikkinchisia ham uchinchisida ham bismillahi rohmanir rohimni aytib yursin endi tahoratni olib bo'lgandan keyin bu odam istig'for aytsin astag'firulloh va atubu ilayhi deb aytsin tahoratni olib bo'ldim endi boshqa so'zlarga kirishib ketmasdan bu odam aytadigan so'zi astag'firullohi va atubu ilayh deb bo'lsin qola nabiy sallallohu alayhi vasallam rasululloh alayhissallom aytgan ekanlarki man fa kim tahorat olsa tahoratini chiroyli qilsa qilsaso'ngra aytayiki tahoratini olib bo'lgandan keyin ashhadu an la ilaha ilalohu وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله من شو كلمة اسَّى بو كلمة وش أوت كلمة سورة أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير شو vayoinki mana bu so'z ashhadu an la ilaha illallohu vahdahu la sharika lahu va ashhadu anna muhammadan abduhu va rasulloh desa alloh taolo yana bu so'zni aytib bo'lgandan keyin aytsinki xudoy taolo mani tavba qilguvchilardan qilgin alloh taolo mani pok bo'lguvchilardan qilgin degan so'zni ham aytsin shu kalimani aytib bo'lgandan keyin mana shu so'zlarni ham aytsin mana tavba qilguvchilardan mani pok bo'lguvchilardan qilgin desin desa aytadilarki rasululloh alayhissalom bu insonga jannatda sakkizta eshik ochiladia xohlagan eshigidan kiradi tahoratni oldi chiroyli qildi qo'lidan kelganicha bilgan ilmicha tahoratlarni qildi shu kalimani aytdi kalimadan keyin duo qildi xudo mani poklaguvchilardan pok bo'lguvchilardan mani tavbani qabul qilguvchi ya'niki tavba qilguvchilardan qilgin dedi bu insonga jannatni sakkizta eshigi oc xohlaganaytadilarki tahoratdan olib bo'lgandan keyin o'sha tahoratda ortgan suvni jich ichib bo'lsin abu dastada torat qilyapti jicha suv ortib qoldi shundan jicha olib ichib qo'ysin jumrayda hammomda o'sha uylarni jumrayda toorat qilyapti torat qilib bo'ldi ortgan suv turibdi jumrayda ag'ida o'shandan jichch oqizib ichib qo'ysin bu o'sha abu dastada ortib qolyapti ko'rinib turibdi mana endi u besh yuz uch yuz litrlik ham toratdan ortib qoldida endi buchkadagi suvi o'shandan ham ichib qo'ysin bu odam tahoratini olib bo'ldi tahoratdan ortgan suvdan ichsin qoiman tik turgan holda ichsin tik turgan holda ichsin mana shu tahoratni suvini ichligi haqida arablar sher yozishgan ekan shuni o'qib beraman endi Sen tahorat olding ey yosh yigit agarda tahorat olishligingda sanda xudoy taologa dorul baqo qiyomat kunida yo'liqishlik umid qiladigan bo'lsang bada kana fil inoi vaichgin mana bu tahoratingdan ortgan suvni idishida qolgan suvni ichgin va inna shurba min kana min sab'ina da'un endiki mana bu tahoratdan ortgan suvni ichkin albatta mana shu tahoratdan ortgan suvni ichishlik shifodir 70 ta dardga degan ekan qola nabiy sallallohu alayhi va vasallam aytgan da'an nohul buhrun degan ekanlar rasululloh alayhi alayhissalom aytgan ekanlar hadislarida mana shu tahoratdan ortgan suvni ichishlik bu yetmishta dardga shifo degan ekanlar adnoho eng pasti o'sha shifo bo'layotganligini kasalligini eng pasti buhurga shifo buhur degani nafas aytar ekan mana shu eng kichkina eng pasti shunga shifo axiri o'zing hisoblab olaver degan ekan buhurun zamma bilan o'qisa nafas qish ekan bahrun qilib padhab bilan o'qiydigan bo'lsa nafasni olishligini qiyinligi bo'lgan ekan shunday ekan endi aytadilarki ali roziyallohu anhu ham aytgan ekanlar annahu sharibal ah ali roziyallohu anhu tik turib mana shu toratdan ortgan suvni ichganlarida ba'zi bir odamlar bu makruh tik turib degan ekan shunda aytgan ekanlarki Fa nabiy sollallohu alayhi vasallam sanaamo uh, sanaatu sana degan ekanlar man mana shu tik turib suv ichdimi tahoratdan ortgan suvni rasululloh ham xuddi shunaqa yiadidegan ekanla ya'niki tahoratdan ortgan suvni tik turib ichishlik makruh emas ekan illo ovqatlanishlik yeyishlik boshqa boshqa hokazo qorin to'ydirishliklar tik turib yeyishlik makruh bo'ladi ammo tahoratniki makruh masaken.